Unutdim men yig'lashni. Kulganim yo'q odamlar. Kim dost, kim düşman hanuz bilganim yo'q odamlar. Hayot tigirmon toshi ezib turar yelkamdan. Düşmanım kulmasın deb o'lganim yo'q odamlar. Düşmanım kulmasın deb o'lganim yo'q odamlar. Kimlar shodon gul tutar, kim tosh otar boshimga. Shuncha sitam kammidi yolg'izgina boshimga. Ko'rib bu savdolarni qoyilding bardoshimga. Kelib turing qoshimga, o'lganim yo'q odamlar. Kelib turing qoshimga, o'lganim yo'q odamlar. Sizga hamdard bo'lay deb siz kulsangiz kulay deb. O'lsam siz uchun o'lay deb o'lganim yo'q odamlar. Boshim omon tanim sog', qiybatlardan ko'nglim dog'. Kuydim bearmon biroq o'lganim yo'q odamlar. Kuydim bearmon biroq o'lganim yo'q odamlar. Devonadir ko'nglim ham. Kuydim bearmon biroq o'lganim yo'q odamlar. O'lim nima? Bir uyqu. Kuydim bearmon biroq o'lganim yo'q odamlar. Yumilsa bas ko'zlarim. Kuydim